Meni ayolimga qoladigan meros menga butun umrga yetadi. Xo'sh, bu bilan nima demoqchisiz? Menga to'lagandan ba'zi ma'lumotlar kerak. Sayjon, men bunaqa ishlarga aralashmayman. Aka, bu juda ham yaxshi taklif. O'shanda qo'lga olish chorasi qo'llaniladimi? Ha, faqat qisqa muddatga. Menga aynan shu kerak. Qayerdagi qurilishdagi sotak to'g'ridan to'g'ri menga qo'ng'iroq qilyapti. Nima? Endi qurilishdagi ishlarni ham o'zim qilaymi? Uzr xo'jayin, bexabar qolman. Hali keneyim bilan Hasan gaplashgan ekan. Xo'sh. Akiz yaxshimi? Tinchmi deganda gap qibdilar. Nimanidir sezganmi deyman? Aniq nima debdi? Shu kunlarda g'alatiroq akiz. Ishlari yaxshimi debdilar. Muhsin, Muhsinman. Tushundingmi? Muhsin, Muhsin Karolman. Bundan keyin faqat men aytganim bo'ladi. Meni tushundilaringmi? Bu yerning kattasi menman. Men. Tushundingmi, ey? Mensiz bu yerda hech qaysi nafas ham ola olmaysan. Tushundingmi? Hoy Muhsin. Ha? Buyoqqa o't. Hep basharing qursin seni. Senlar ketmadinglar, men qutulmadim. Jo'nalaring. Tez ham menga qol. Ichkani nimadir ber. Xo'p, hozir. Mana jonim. Ishlaringiz yaxshimi? Ishlarim haqida aytsam, bularni tushunarmikinsan? Tushunmasam ham nimanidir gaplashib o'tirishimiz kerak-ku. Yaxshisi, aqling yetmagan narsaga aralashma. Muhsin aka, nimaga bunaqa qilasiz? Nima qildim? Xursli qilasiz, jirkib tashlaysiz. Eng yomoni, odam o'rnida ko'rmaysiz meni. Xo'sh. Nima? Men sizni ko'ngiz xohlagan paytda ishlatadigan ermagizmanmi? Nima, bu senga yoqmayaptimi? Uf, gap unda emas. Aynan shunda. Agar yoqmasa, bemalol ketishim mumkin. Unaqa deganim yo'q-ku. Bo'lmasa indamay o'tir. Meni ishlarimga aralashma. Islombek. Islombek. Ha, bolajonim. Nima bo'ldi? Bunimi o'tirish?
tez o'rningdan turdi, dadangga salom ber. Assalomu alaykum. Tinchlikmi o'g'lim? Nima bo'ldi? Nega o'g'irilib olding? Gapir. Men sizni ko'rdim. Qayerda ko'rding? Ko'chada ko'rib qoldim. Men istagan odam xohlagan joyida ko'rib qolishi mumkin. Nima? Aniqroq gapir. Sizni restoran oldida bir ayol bilan ko'rdim. U sizni yuzingizdan o'p qo'ydi. Ahmoq bo'lay. Men biznesmenman. Ish bo'yicha har xil odamlar bilan uchrashaman. Endi ba'zi ishlar dasturxon ustida hal qilinadi. Agar u ayolni yuzimdan o'p qo'ygani senga yoqmagan bo'lsa, to'g'ri tushunishingni xohlardim. U sal Yevropacha tarbiya ko'rgan. Mentaliteti boshqacha. O'zini sal seni nazdingda g'alatiroq tutgan bo'lishi mumkin. Lekin bu sen o'ylagan narsa emas, o'g'lim. Bo'ldi, qil endi. Ke, yonimga o'tirchi. Men yosh bola emasman. Islombek. Islombek. Qayerlarda yuribsan? Odam ham shunaqa bo'ladimi? Bola bechora seni so'rayverib qon qivordi. Bir soatda kelaman deganding. Bola jonim, qani o'zi? Bu yoqda. Polvon. Polvonim, qanisiz? Onasini erkasi. Sog'indingmi meni? Ha. Assalom. Yaxshi o'tiribsanmi, bola jonim? Ha. Qalaysan? Zerikmadingmi? Yo'q. Ovqat yeysanmi, istaymi? Yo'q. Ko'chada ovqatlandim. Yana ana bola bilan uchrashdingmi? Uning ismi Timur. Xo'p, Timur aka bilan ovqatlandingmi? Ha. Unga bolang haqida aytdingmi? Bola jonim, o'zim sog'inib qoldingmi meni? Pechen yeysanmi? Yemaysanmi? O'g'ling qani? Voy, qachon keldingiz? Zafar qani? Voy, tinchlikmi dadasi? O'g'ling qani, garangmisan? Senga gapiryapman. Tinchlikmi o'zi? Buncha jahlingiz chiqmasa? Jahlingiz chiqmasa? Ahmoq o'g'ling, hammasini rasvo qildi-ku. Shu ishni olgunimcha qancha qiynalganman. Shartnomani rasmiylashtirgin desam, bizga berilgan imkoniyatlarni sherigimizga berib o'tiribdi. Yurist bilan gaplashdim. Endi o'zgartira olmaymiz dedi. Bir tin foyda keltirmasa ekan endi bu ish. Voy dadasi, o'zingiz ham qiziqsiz-da. Shunaqa jiddiy ishni ham Zafarga ishonasizmi? Senlarga foydasi yo'q ekan.
Zafar! Oy Zafar! Xo'p. Men sizni tushundim. Hammasi kelishganimizdek bo'ladi. Xudo xohlasa hammasi o'sha kelishganimizdek bo'ladi. Xavotirim, hammasi joyida bo'ladi. Assalomu alaykum, tog'a. Xo'p, sizni tushundim. Men sizga o'zim qo'ng'iroq qilaman, xo'pmi? Bo'pti. Rahmat. Kiyo Ozoda, tinchlikmi? Tinchlik. Uyda zerikib ketdim. Ko'cha aylanishga chiqdim, qayerga borishni ham bilmadim. Sizni ko'rib ketay degandim. Yaxshi, yaxshi. Ha, o'tirmaysan bo'lmasa? Ha, yo'q. Ishlaringizga xalaqit bermay. Shu yerdagi qizlar bilan ozgina gurunglashib, keyin uyga ketaman. Kotibizam joyda yo'q ekan. Ha, uni marketing bo'limiga jo'natgandim. Ish bilan. Ha, mayli unda, men ham o'sha tarafga o'taychi. Birorta bekorchi xodimingiz chiqib qolar. Bekorchisi bo'lsa mayli-ku. Lekin ishlayotganlarni ishdan qoldirma. Xo'p, xo'p, tog'a. Mayli, yaxshi qoling. Mana shu yerga boramiz. Ha? Kim berdi bu manzilni? O'rtog'im berdi. Assalomu alaykum dedi. Tinchmisiz? Shartnomani nima qilib qo'yding? Ahmoq. Nima qilibman dedi? Hamkorlar bilan shartnoma qilayotganda hamma narsani ularga o'tkazib yuboribsan. Rasvo qilibsan, rasvo. Ha? Aniqmi? Shunchalik ham ahmoq bo'lasanmi? Qanaqasiga dedi, tushunmadim. Tushuntirib gapiring. O'la. Dadasi choy iching. Butun zararni seni ulushingdan qoplataman. Tushunarlimi? Bir yillik ulushing yetmasa, yana yildagi ulushingdan ham ayrilasan. Voy, dadajon, bu nima deganingiz? Zafar akaman bu ishni atayin qilmaganlar-ku? Axir bilib turib, o'z oilamizni zarariga ishlamaydilar-ku? Sen aralashma, jim o'tir. Shuncha narsa kimni sharofat bilan qo'lingizga kelgani esingizdan chiqib qoptimi? Endi chetda turdingizmi? Minnat qilma. Shundoq ham bularni hammasi meniki edi. Har qalay amir mana u ahmoqqa o'xshab pullarni ko'chaga sochmasdi. Hali shunaqami dedi? Unaqa bo'lsa chaqirib oling shu arzandingizni. Baxtizga ana qamoqdan oqlanib chiqibdi. Nima? Amir qamoqdan chiqibdimi? Chiqibdi. Iya, endi nima bo'ladi dadasi? Yaxshi ish bo'lmabdi. O'zi bizaga shu yetmay turdi. Nega bunaqa deysiz, dadasi? Shuni ham o'ylab o'tiribsizmi? Qo'ying, chuvrindi bo'lsa. Siz oldingizga ham yaqinlasha olmasa kerak u. Yo'q. Kalta o'ylama onasi. U juda aqlli. Bekorga yosh boshiga shuncha narsaga ega bo'lmagandir. Hozir u alamzada. Buning ustiga mol achchig'i, jon achchig'i bo'ladi. Xavotiraman dedi. Agar oyog'imizni tagida o'rilashadigan bo'lsa, o'zim adabini berib qo'yaman. Kutib o'tiribsizmi? Meni ham to'g'ri tushundi. Bekorchi bo'lmasam. Ish qilayotibdi, atiqmadimi? Ish kerak sizga. Baribir uchrashuv belgila. O'sha kuni kelmadingiz, meni kuttirib, keyin keldingiz. Men sizni qancha kutdim, bilasizmi?
Men umuman g'alati ahvolga tushdim. Kuttirish qalay bo'lar ekan? Bir-bir qilding-da. Men atay qilmadim-ku. Bu yoqda Jafar akaga yordamim kerak bo'lib qoldi. Bu yoqda o'zimga yuk kelib qoldi. Boshida turmasang bo'lmaydi-ku, o'zing bilasan. Ha, ish kerak sizga, ish, ish afzalroq. Sizga birinchi o'rinda o'sha ish kerak. Biz odam emasmiz. Biz shunaqa kutamiz. Yilmi, oymi, qancha bo'lsa 24 soat kutamiz. Laylo, bo'ldi. Shu ishlar axir sen bilan meni kelajagim uchun-ku. Telefoningiz. Alo, eshitaman Jafar aka. Temur, shef seni so'rayaptilar. Hozir boraman aka. Sen va'da qilgan ikkita quruvchi brigadasini so'radilar. Ular qurilishga hali bormabdimi? Yo'q, kelishmabdi. Tushunmovchilik bo'lganga o'xshaydi. Hozir hal qilaman. Tezlash. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Menga qara, Laylo. Kechroq ofisimga o'tgin. Birga ovqatlanamiz. Mana. Yana shunaqa ish birinchi o'rinda. Qani keting, ish qolmasin, boring. Qo'y endi shunaqa gaplarni. Bo'pti, men borishim kerak. Mayli, bora qoling. Bo'pti, keyinroq gaplashamiz. Xo'p. Doim shunaqa. Choy olib keldim, dada. Mana choy. Dada. Kechiring. Men buni atayin qilmadim. Bilaman. Atayin qilmading. Lekin ahmoqlik qilding. Uzr dada. Boshqa qaytarilmaydi. Bir ish qilayotganingda yaxshilab o'ylagin. Bu ish kimni foydasiga, kimni zarariga? Biznes doim o'zingni foydang uchun. Hatto sheriklaringga ham o'zingga foyda bo'lsagina yordam berishing kerak. Xo'p bo'ladi dada, xo'p. Mayli. Hozir gaplashdim. Muhsinjon bilan katta ish boshlaydigan bo'lib turibman. Agar bu ishni qo'lga kirita olsak, o'zimiz havas qilganlar yonidan joy olamiz. Muhsinni tanisanmi o'zi? Qaysi Muhsin dedi? O'tgan yili tenderda bizni birjadan chiqarib yuborgan Muhsinni aytyapsizmi? Ha, o'sha. Muhsin Dedomskiy deyisharmidi? Xuddi o'zi. Bu ishda agar unga sherik bo'la olsak, biznesda boshqalar Muhsinbekni darajasiga chiqqanimizni ko'radi. Ish qilib qo'limizdan keladigan ishmi dedi? Ha. Mana bu savoling aqlli bo'ldi. Sen doim shunday o'ylaganingda allaqachon shunaqa katta-katta ishlarni qilib yurgan bo'larding. Ha. Biz eplaymiz. Yog'liqqina ish. Oling, mana, dada, choy. Mahmudjon. Ye, assalomu alaykum aka. Tinchlikmi aka? Yana nimaga keldingiz? Men senga ikkita guruhga jo'nat degandim. Atayin qilmadim-ku aka. Shu bittani ham o'zi zo'rg'a topdim aka. Aylikda ishchi ham yomon emas-ku aka. Yomon emas. Aka. Men senga ikkita guruhga deganman. Qo'limdan kelgani shu bo'ldi aka. O'tgan safarga yetmadi-da. Aka. Ha? Sen bitta gapga tushunmas ekansan. Aka. Sen bola, yaxshi gapni umuman tushunmas ekansan.
İşlerimiz kandey böyle yaptı dede. Bizimkiler tayyor turuşuptu. Lekin bu Muhsiningiz birovga haq beradigan odamga o'xshamaydi. Haligacha shartnomadan darak yo'q. Ey, shartnoma hal bo'lgan. Changalimizda deb hisoblayver. Faqat bir kichik muammo chiqib turibdi. Esimga solganing yaxshi bo'ldi. Hozir. Assalomu alaykum, tog'a. Va alaykum assalom, Hasan. Qayerdasan? Tog'a, men bir joyda edim. Ish bo'yicha bittasi bilan ko'rishgani kelgandim. Tinchlikmidi, tog'a? Ishingni tez bitirib, uyga kelgin. Maslahatli ish bor. Tog'ajon, uzr, bugun o'tolmasam kerak oldingizga. Juda ham zarur ish bilan ko'rishgandek bittasi bilan. Ertaga ertalab borsam bo'ladimi? Mayli, ammo ertalab kelgin. Xo'p. Xo'p. Qara, esingdan chiqib qolmasin. Juda muhim gap. Xo'p bo'ladi. Oyjon, yig'lama. Akam yaxshilar-ku. Nimasi yaxshi? Nimasi yaxshi? Ko'rding-ku o'zing rasmlarni ko'rding-ku. Oye, bo'ldi, yig'lama. Onasi? Mushtari. Sizlar chiqib turinglar, xo'pmi? Men onangiz bilan gaplashib olay. Onasi. Onasi. Yig'lama. Ando yig'lamay. O'g'limiz rasmiga qon chizib ketishibdi qon. Ertaga o'zini bir nima qilib ketishsa nima qilaman? Nima qilaman? Boshqa chidolmayman, bo'ldi. O'sha odamlarni oldiga kerak bo'lsa o'zim boraman. O'g'limni tinch qo'yinglar deyman. Kerak bo'lsa prokurorga arz qilaman. Bo'ldi, bas. Hozir hammaga og'ir. Kuchli bo'lishimiz kerak. Bu bironta ahmoqning ishi. Bizni yo'ldan chiqarmoqchi. Seni shunaqa yig'lashingni ko'rishmoqchi. Xudoyi xudohonda mana shu ishlarni qilgan odamlarni uylari kuysin. Uylari kuysin. Menga qasd qilganlarni o'zlari bolasidan ko'rsin, dadasi. Bo'ldi. Bas. Bolasidan ko'rsin. Og'zingni yum. Har bir gapni javobi bor. Bo'ldi, bo'ldi endi. O'zing aqllisan-ku. Hali hammasi ortda qoladi. Sardor yaxshi, sog' salomat. Hammasi o'zimni nazoratimda onasi. Uxladimi? Ha, uxladi. Yaxshi. Laylo, o'g'ling kichkina bo'lsa ham juda aqlli. Faqat unga ota kerak. Erkak tarbiyasini olish kerak. O'zim ham shuni o'ylab turibman. Oyim bilan dadam bolani bizga ber deyishyapti. Lekin bilasan, bolamsiz qanday yashayman? O'zim ham ular bilan yashay desam, kenayimni qovog'iga qarab o'tirishni umuman xohlamayman. Bo'lmasam, erga tegish kerak.
Timur sevib qolgan deyapsan-ku. Unga bola haqida ayt. Agar rostdan sevsa, bolangni ham qabul qiladi. Bilmadim. Hali bo'ydoq. Hali hattoki bilmaydi. Hozir shu paytgacha aldab yurganimni bilsa, meni tashlab ketsa kerak. Baribir sen aytishing kerak. Agar u bo'lmasa, boshqa tengingni topishing kerak. Bolaga otasi bo'lgani yaxshi. Hozir. Timur aka. Alo. Alo. Assalomu alaykum, labbay Timur aka. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Pastaman, keldim. Voy. Hozir. Ha, ko'rdim. Bo'ldi, hozir chiqaman. Feruza, pastga tushib chiqing. O'g'lim uyg'onib qolsa qarab turgan, iltimos. Qop. Ilojini qilsang, albatta gaplashgan o'g'lim. Bo'pti, rahmat, hozir chiqaman. Ber kellaring. Nima gap? Boladan biror narsa bila oldingmi? Yo'q. Yo'q, hali bila olganim yo'q. Lekin bilib olaman, hali ko'radi. Aniq bilaman. Lekin bugun bratalla keladi. Xabaring bora? Dedomdan. Bilib qo'y, bu yerda men xo'jayimman, men. Tushundingmi? Kim xo'jayim bu yerda? Sen nega xo'jayinchilik qilyapsan? Tushundingmi? Men xo'jayim. Tushundim. Uzr. Shunaqa bo'lsan, tushundingmi? Xo'p. Bu hammasi menga tegishli, menga, senlarga emas. Xo'p. Bu yerda men qarolman. Silamas qarol. Detomdan chiqqandan keyin menga ishlaysanlar senlar. Sen ham, tushundilaringmi? Xo'p. Boshqalaring ham. Xo'p, tushunarli. Ha. O'rgildim senlardan. Qurilishda nimalar bo'lyapti o'zi? Kimdir ustimizdan yozibdi deb eshitdim. Aka, qurilishda vaziyat og'ir. Gapir. Bir ishchimiz texnika qoidalariga rioya qilmasdan 3-chi qavatdan tushib ketgan. Nima? O'zi qanaqa? Shu joyni o'zida vafot etgan. Kim ursin? Endi shu ham bormidi? Ostamizdan kim yozdi? Uni ayoli. Qaytadiganga o'xshamayapti. Taslim bo'ladiganga o'xshamayapti. Nima kerak ekan unga? Hech narsa. Faqat shu firmamizni yoptirmoqchi. La'nat. Menga qara. U haqda surishtir. Bor ma'lumotni yig'. Nimaga muhtoj, nima kerak, hammasini. O nima istasa hammasini qilib beramiz. Agar shunda ham tinchimasa, bu yog'ini o'zim hal qilaman. Bosh tushdarli. Iflos. Yaramas. İslombek. Yaxshimisan o'g'lim? Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Nimani dada? Ingliz tilini mashg'ulotida yozgan inshoyini o'qidim. O'qituvchim berdimi sizga inshoni dada? Bu muhim emas. Gap seni nima deb yozganingda. Nega bunday deb yozing o'g'lim?
Meni shunchalik yomon odam deb o'ylaysanmi? Yo'q. Bilasmi dadajon? Sizni yomon odam deb o'ylamayman. Yaxshi odamsiz. Lekin yaxshi dadaga o'xshamayapsiz. Hali ham o'tiribsizmi dadasi? Turing, yuring, chaqirmadimi? Yo'q, nima bo'ldi o'zi? Ey xudo, bu uyda hammasi o'z bilarmon. Kelin esam bir dunyo. Bir ish aytsangiz, fe'li kelsa qiladi, kelmasa yo'q. Nima demoqchi edim menga? Yuring, mehmon keldi. Kim kelibdi? Hasanjon jiyaniz kelgan. Ye, Hasan keldimi? Ha. Qani yur ketdik unda. Sanaga juda ham kamnoma bo'lib ketdingiz. Ishlarim ko'payib ketdi-da. Ha, ish ulsana. Bu ishlar istugarmidi? Ha, endi nima deysan? Tirikchilik. Tirikchilik o'lsin. Shu tirikchilikni deb umrimiz o'tadi. Hasan aka, nega telefonlarimga, SMS'larimga javob bermadingiz? Guli, bu ish yaxshi emas. Zafar menga tog'avatchi. Eshitgan odam nima deydi? Shu tog'avatchi izi deb guldek umr o'tyapti. Men shunday o'tib ketaveray-a unda. Tirnoqqa zor bo'lib. Unaqa demadim. Hasan aka, ayol boshim bilan men sizga ko'nglimni ochdim. Sal dadilroq bo'ling. Jiyan, jiyan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tog'a yaxshimisiz? Yaxshimisan? Tuzimsan? Yaxshi, rahmat. Qani o'tir. Shukrlarda o'zi gapirib turgan edim. O'rtada oqibat ko'tarildi deb. Jiyan telefon ham qilmaydi deb. Kelishku kun sayin kamayib ketdi. Haligi, dadajon, men choy damlab kelaman. Mayli, bora qol. Ish ko'payib ketdi, dadog'a. Bu ishlar oxiriga kim yetibdi, jiyan?